Hey yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi roligimizda biz Cooking Center o'yinimizni o'ynaymiz. Ya'ni bu o'yinda biz har xil shaharlarga borib, taom, ya'ni ovqatlarni pishirib tayyorlashimiz kerak. Halloween bayram bo'lgani uchun mana yangilanish kelibdi bu o'yinda. Bu o'yinda men birinchi yozilmoqchiman. Xullas, bundan berish kerak ekan, bundan berish kerak ekan, bundan berish kerak ekan. Chotki bo'ldi, tushundim. To'rtta qo'yganmiz, to'rtta shiqi pishadi hozir. To'g'aming, oling, sizga buyursin. Rahmat, rahmat. Bitta ko'piklikdan bitta kofe berar ekanmiz. Yana bitta ko'piklikdan yana bitta kofe. Yana bitta ko'pikligidan unga bitta ko'pikligidan bo'ldi, mana pishdi o'zi, hamma narsa tayyor. Tak, yana bitta qo'yib qo'yamiz. Ya bo'ldi, tayyor, hammasi zo'r. Continue, davom etamiz. Halloween bayrami aytgancha bugun. Tak. Upgrade qilaveramiz, upgrade. Upgrade'ga bormi? Voy, pulimiz yetmas ekan. Bu narsalarni kuchaytirilgan, ha. Tushundik. Davay. Keyingi rejim. Hammasini pishirib tayyorlaymiz. Sira-sirasi pishgan. Bitta bundan qo'yib yuboramiz, bitta bundan qo'yib yuboramiz. Yana ikkita qo'yib qo'yish kerak ekan. Tak, to'g'a keling. O, mana kofecha ham tayyor o'sha. Hamma narsa tayyor. Tak, bitta sizga bundan beraveramiz. Hammasini qo'yib tayyorlaymiz. Men oling. Bo'ldi, o'sha pishdi hammasi. Men bitta kofe. Bo'ldi, zo'r. Necha minutda, necha sekundga tugatib tayyorladimki men. Yaxshi, zo'r ketamiz. Endi playga bosamiz. O, quticha nima chiqdi? Как раз san kerak eding o'zi. Tak, yangi narsa ochildimi? O, yangi narsa ochilibdi. Nima upgrade qilamiz? Da upgrade qilamiz. Voy, yetmas ekan. 315 mi nima? 500 mi? 500 ga kuchaytirildi ekan. Xullas, bosuvxani biron nima bo'ladi-da. Tak. Boshladik. To'rtta qo'ydim bundan. Tayini ikkita qorasidan qo'yish kerak ekan. Bitta bundan qo'yib qo'yamiz, keyin bitta bundan qo'yib qo'yamiz. Men kofe oling. Men kofe oling sizdan. Kofe, yaxshi, zo'r. Men sizga bitta bundan qo'yib qo'yamiz. To'rtta pishirib tayyorlaymiz darrov. Mana o'zi hammasi tayyor. Men oling. Tak, kofe bundan. O'zi hammasi pishib bo'lyapti. Bo'ldi, mana takoy. Yutib qo'ydik darrov. Continue, davom etamiz. Play. Davay play. Tak, kuchaytiramiz. Kuchaytirish uchun bizga narsamiz ochildi. Upgrade qildik mana. Play qilamiz. Kofemizni biz endi upgrade qildik-da. Tak, yana bitta rejim o'ynaymiz. Bosdik. O'sha hamma narsa kuchayib ketgan bizga. Davom oling. Kelinglar. Bitta bundan, bitta bundan, bitta bundan, bitta bundan. Yana to'rtta qo'yib qo'yamiz. Kofe kerakmi ko'p? Voy, kofe kerak emas ekanda, to'g'ay. Tak, bitta kofe beraveramiz. Bular o'zi pishdi. Hammasidan bitta takoy qo'yib yuboramiz. Bitta kofe qo'yib yuborar ekanmiz. Mana bolacha kutib qoldilar. Bular chotki zo'r. Yana 20 sekund vaqtimiz bor. Vaqtiga qaramabman. Endi qaradim. Tak, bu yoqda vapshim zo'r ketibdi ishlar. Mana qorasidan bitta, keyin oqidan bitta qo'yib yuborish kerak ekan. Mana chotki hammasi zo'r. Brat, men oling. Qorasidan. Men to'xtab qoldi bu. Mayli, zo'r. Menimcha do'stlar, bugunga yetadi. Agarda videochamiz yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videogacha xayr.